voqealar juda ko'p, bu inson bilan juda ko'p voqealar bo'lgan, lekin men bu inson haqida mayda voqealar gapirgim kelmaydi. U inson haqida emas, jamiyatdagi o'rni haqida gapirgim keladi. U inson kim edi o'zi? Bu millatga kim bo'ldi? Desa men u insonni ijodini ikkita bo'lakka bo'laman, ya'ni mustaqillikgacha bo'lgan davr men uchun alohida va mustaqillikdan keyingi davr insonni ijodida alohida men uchun farq qiladi, katta farq qiladi. Xo'p, endi biz bir narsani bilamizki, o'sha davrda Sherali Jo'rayev ijod maydoniga kirib kelgan paytda umuman O'zbekistonda millat kuchlik nima deydi, propagandasi boshlangan edi, ya'ni dasturi ishlayotgan edi. O'sha paytda kimni o'sha millatdan xotini bo'lsa, kishi deyishdi. Xullas, umuman o'zini bu millatni o'zini yo'qotishga qaratilgan dastur ishga tushgan davrdi, ya'ni Sherali Jo'rayev maydonga chiqib kelgan paytda. Butun mana shu dasturni chippakka chiqargan odam shu odam. O'zbek millatini o'zbek ekanini eslatib turgan va qalqon bo'lib o'sha katta bir bu ayrim respublikalarda ish bergan. Buni men aniq aytmayman, o'zingizlar tushunib olasizlar. Ayrim respublikalarda tiligacha yo'qotish, o'zini umuman qadriyatigacha yo'qotishgacha erishilgan. Lekin O'zbekistonda nimaga erishilmadi desa, men yagona va yagona to'g'ri eng natijador xizmat qilgan inson bu sohada Sherali Jo'rayev. Ya'ni millatni saqlab, umuman o'sha o'zini rangida saqlab qolinishiga birinchi eng asosiy xizmat qilgan odam va bu ishlarni men aniq bilamanki, maqsadli qilgan odam bilib bilmasdan yo bir qanaqa kebir chiroyli qo'shiq aytdi degan ma'noda emas, aynan bilib mana shu hujumlarga, xurujlarga qarshi turish ma'nosida. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, assalomu alaykum qadrli obunachilar, aziz vatandoshlar, video rolikni davomi albatta bo'ladi. Ikki og'iz o'sha foydali video rolikdagi gaplar va keyin video rolikka o'tamiz. Aziz vatandoshlar, ushbu video rolikka maksimal darajada klass bosib, o'sha reaksiyangizni bildirishni xohlab va iltimos qilib qolardim. Shu orada ikki og'iz o'sha musofirlarimizga foydali video rolik, ko'pchilik o'sha hozirda reydga uchrayapti va albatta zapri depot bo'lib ketganlar ham bor. Zapret bo'lib deport bo'lib ketganlar, hozir bizdan zapretimiz bor, deportimiz bor deb shu O'zbekistonda yoki Tojikiston, Qirg'iziston, daje Turkmanistondan ham bizani obunachilar bor turishibdi. Aziz vatandoshlar, amnistiya berilgan, bemalol o'sha siz PP2 chastir yoki o'sha PP11 chast 2 stranista 26 bilan agar siz tushgan bo'lsangiz, sizlarniki uje yechilgan aziz vatandoshlar, agar siz tekshirmagan bo'lsangiz, zapret deportingiz bemalol pastdagi nomerdagi murojaat qilib tekshirishingiz mumkin. Inspektorlarimiz hali ham tekshiryapti. Bu orada albatta hali ham bazadan registratsiyalardan tekshiramiz. Bemalol WhatsApp, Telegramdagi murojaat qilaverasizlar. Kimda kim bilet, o'sha falshiy biletdan qochaman va arzon bilet olaman deydiganlar bo'lsa, bemalol o'sha arzon biletda ham bizga murojaat qilaverasizlar. Aziz vatandoshlar, assalomu alaykum deb turib, biz xizmatda bo'lamiz har doim. Faqat sizlardan bitta narsa o'sha so'rab qolardim. Likelar soni juda kamayib ketgan va ko'pchilik obuna bo'lmasdan ko'ryapti. Aziz vatandoshlar, bizani o'sha kanalimizda hech qanaqangi zaprishonno narsa yo'q. Biz faqat xalqimiz uchun xizmat qilganmiz va qilib kelyapmiz. Agar malol kelmasa, like bosamiz va podpiskani bosib qo'yib, kommentariyada ikki og'iz yaxshi gap gapirib qo'ysak yoki EuroTV olg'a deydiganlar uchun biz narsamizda yana xizmatdamiz. Xudo xohlasa, xizmat tiklarida bo'laveramiz. Sog' va salomat bo'lasizlar.